Startga tayyorgarlik va Kanada poygasi 5-poyga sanog'i boshlandi. Montreal. Test nima? Yo'q. Kimi Antonellidan fast start. Ana endi mana qaytadan start bo'ladi. Bunaqasini to'g'ri shaharlarda hech ko'rmagan edim. Shu paytgacha birinchi yaxshi o'tishiga demak, hozir press start bo'ladi. Ya'ni startga tayyorgarlik, ya'ni bir marta yaxshi nima bo'lyapti, tushunmadim. Yana bitta formationlar do'stlar. Ajoyib o'tish bo'lishi mumkin Max Verstappen. Yo'q, kuchi yetmadi. Oskar pit-stopga kirib ketdi. Intermediate-ga isha olmasdan Lando mana shu sababli Lando ketdi. Antonelli esa yangi peshqadam hujum qilishni tashqaridan yana bir bor Mercedeslar Damon George Russell blokirovka. Kimi Antonelli sal qolmoqda. Orqasiga jamoadoshini urilishga va hozir esa pozitsiyani yo'qotmoqda. Lewis ko'ramiz, George Russell katta tezlik bilan yaqinlashdi. George tashqaridan hujum qildi. Antonelli esa kutilmaganda sal qolgan ekan, sal qolib turilishiga yaxshi to'g'rimiz beramiz. Bu 2018-yilda kutish kerak Kimi Antonellida. Kimi juda mana birinchi xato Kimi Antonellida tashqariga chiqib ketmoqda. George Russell yangi peshqadam, lekin Kimi Antonelli yaxshiroq razgon oladi hozir va Kimi Antonelli yana bir bor tashqaridan hujum qiladi. Ikkala Mercedes bo'lajak chempioni urilishi mumkin va ichkaridan saqlamoqda kontakt bo'lishi mumkin va George Russell chiqib ketdi. Ajoyib hozir battle ko'rib turamiz. Hoshni ham chiqishgan shu aytolmadim. Kanadada shu sababli ham qishki sportlar ham kuchliroq, yaxshiroq rivojlangan, havo sovuq bo'lgani uchun ham klimat jihatidan kontinent. George Russell chiqib ketmoqda va mana xato bo'lmoqda. Bitta Mercedesdan va to'xtab ketmoqda. Ana sizlarga zo'r spektakl bo'ldi. Bilmadim bu spektakl nomini nima deb nomlash kerak. Menimcha nima bo'ldi? Nimaga bu? Tugadi mashina, kuydi mashina. George Russell bo'ldi. Bu holatchi ana Max albatta McLarenning tezligini bila olmadik. Mana shu intermediate qo'ygandan keyin va kurasha olmagandan keyin Lewis Hamilton Mercedes ekan ko'rsatib qo'yamiz. G'arbi bermadi 57-aylanada zo'r jangni ko'rishimiz mumkin. Hamilton va Verstappen o'rtasida 7 karra chempion, 4 karra chempionga qarshi hozirchilar ushlaydi. Bu poyga chiqsa yo'q oxirgacha bo'lyapti. Yo'lini zo'r to'sdi. 62-aylanada Verstappendan yaxshigina himoya bo'ldi. Mana shu hujum bo'ladi Lewis Hamiltondan. Yana bir bor ichkarini yopmoqda Max Verstappen birinchi bo'lishga o'tib ketmoqda Max Verstappendan, hattoki burilishgacha olib bormasdan Lewis Hamilton ikkinchi o'rin. Eng ma'qul variant kickda qilib ko'rdik, bamber bordi. Mana bu joyda boshpana yo'qotgan ekan, spin. Anaqada ham o'zi oxirgi poygalar ko'p aylanib ketadi Leclerc. Balkim shu chempionlar devoriga urilganda Leclerc ham chempion bo'lardi o'tadi, balkim belaga. Va shunaqa qilib, albatta bo'lajak jahon chempioni bo'lib Kimi Antonelli Kanada 2026-yilda